Xabaringiz bor, mamlakatimizda yashil energetika tizimini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida quyosh suv isitish panellari o'rnatishga kirishildi. Hozir shu haqda. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining 7 qavatli talabalar turar joyining hozir tom qismida 60 ta quyosh suv isitish panellarini o'rnatish ishlari davom etyapti. Mutaxassislarning bergan ma'lumotlariga ko'ra, ushbu jihozlar ishga tushishi bilan universitetda mazkur sohaga yo'naltiriladigan 80% mablag' tejab qolinadi. Quyosh kollektorlarini bittasining quvvati 1,5 kilovatt beradi. 10 soat kunduz kuni ishlaganda biz 15 kilovatt elektr energiya olamiz. Bir oyda agar ko'paytiradigan bo'lsak, bu 450 kilovatt bo'ladi. Yotoqxonamiz tomida bugungi kunda 60 ta shunday panellar o'rnatilgan. Ularni agar biz 60 ta kollektorni 450 kilovatt ko'paytiradigan bo'lsak, bu 27 ming kilovatt elektr energiya bo'ladi. Bu agar pulga chaqiladigan bo'lsa, taxminan 22 million so'm bir oyda. Endi amalda bir oyda yotoqxonada mana hozir yanvar oyida biz elektrga 14 million to'ladik, gazga to'lagan to'lovimizni 12,5 million atrofida bo'ldi. Ya'ni 26,5 million atrofida bo'ldi. Hozir agar biz shu 22 million bo'lsa, biz tejash hisobiga biz 4 milliongina pul sarflaymiz. Qarang, 26 million qayerda, 4 million qayerda. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, quyosh suv isitish panellarining ishga tushirilishi natijasida bir yilda talabalar turar joyi binosiga gaz va elektr energiyasi uchun sarflanadigan 250 million so'm mablag' tejab qolinadi. Bu esa panellar o'ziga ketgan xarajatni 2 yilda to'liq oqlaydi degani. Shu o'rinda yana bir yangilik, universitetning boshqa binolari tom qismiga 500 ming yevrolik grant asosida Latviyada ishlab chiqarilgan quyosh elektr panellarini o'rnatish reja qilinmoqda. Oliy ta'lim muassasasi iste'moldan ortib qolgan elektr toki esa davlatga sotiladi. Tejab qolingan va ishlab topilgan pullar universitetni har tomonlama yanada rivojlantirishga yo'naltiriladi.